Soft Academy o'quv markazimizda Ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzum va Wildberries kurslarda, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarda bizning kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizning jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizning o'quv markazimizda biznesni o'rganib 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis. Yevropa Ukrainaga harbiy yordamini 5 milliard yevroga oshirdi. Yevropa Kengashi o'tgan hafta Yevropa Ittifoqiga a'zo davlatlar tomonidan erishgan maxsus yordam jamg'armasi orqali Ukraina qurolli kuchlariga Yelning yordamini 5 milliard yevroga oshirish bo'yicha kelishuvni ratifikatsiya qildi. Ushbu jamg'arma bilan biz Ukrainani Rossiyaning agressiv urushidan himoya qilishda davom etamiz, dedi Yevropa Ittifoqi. Bildirilishicha, Yevropa Ittifoqi ushbu mablag'larni halokatli va halokatli bo'lmagan harbiy texnika sotib olish va mashg'ulotlarni moliyalashtirish uchun ishlatadi. Shuningdek, kengash ushbu buyurtmalarni Yevropa Ittifoqi va Norvegiya mudofa pudratchilaridan birgalikda xarid qilish qoidalarini tasdiqladi. Ma'lumot uchun Yevropa tinchlik jamg'armasi Rossiyaning Ukrainaga to'liq miqyosli harbiy bostirib kirish boshlangichidan oldin tuzilgan va uning hajmi 2021 yildan 2027 yilgacha bo'lgan davrda atigi 5 milliard yevroni tashkil etgan. Urush boshlangandan keyin jamg'arma hajmi 12 milliard yevroga oshirildi. Uning mablag'larining 5 milliardi Ukrainaga yordam berishda yo'naltiriladi. Hozir jamg'arma hajmi 17 milliard yevroga yetib bordi.